Voy, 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 tot, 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 tot. Necha bo'pti? Voy, 8 bo'lyapti, 8 bo'pti. 10 ta ekan, 8, 8, o'chir mana uni. Xo'p, ovqatimni yeb olaychi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Iya, iya, ana unaqa qilsangiz yu. Salom, do'stlar. Sizlar bilan men va men yana bo'laman men. Xullas, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Bo'pti, ketdik bo'lmasam maktabga kech qolyapman. O'zi sizlar bilan ko'rishguncha noutbukni olaman. Bitta stream qilaman. Bu yoqda hech bola yo'q. Hozir, hozir, hozir. Yo'q. Ye, ye. Bo'ldi. Suv chiqib ketgan ekan. Yopamiz, buni ham yopamiz. Va bu yerda ochamiz, chiqamiz. Hopa, hopa. Voy, voy, voy. Qo'chi, qo'chi, qo'chi. Men ham mashina olishim kerak edi. Shkol bilamiz. Nima welcome? Shkol tavan. Shkol tvn. Xullas. Svinmi? Tvnmi? I, R, V, I. O. O'zi kech qolib turgan nima ekanini so'rama. Telefon soladi hamma. Lekin menga telefon yo'q. Telefon bor. Voy. Hamma yo'q o'chyapti. 1 2 3 bizni sinf. Assalomu alaykum. Ustoz, men keldim. Sana kech qoldingmi? O'tir joyingga. Hop, biladi. Ustoz, siz borsiz, biz o'tiramiz. Voy dod. Nima bo'lyapti? Nima? Xullas, maktabdagi tashqaridagi it kuchli ovoz ekan. Bizning ustoz boshqasanmi? Nima endi? Voy, sen aytmasdan ham bilamiz, bilamiz. Ana yoqishyapti. Endi men ham notebookimni olaman. Oppa. Hammanikida meniki so'z. Xo'p, nima yozaylik? Hozir qaysi dars? Voy. Hozir qaysi dars? Qaysi darsda o'tamiz ustoz? Hozir Obed chilladi. Obed chilladi. O'chib qoldimi? O'chib qoldi. Hop, bo'pti ustoz, nima qilaylik xullas? Ha? Nimani yozaylik? Ha? Ha, yozishasan. Biz biz hozir nima qiladi daftarimga qo'yaylik. Biz bugun kompyuterda, noutbukda dastur yaratishni ikkinchi qismini o'rganamiz. Hozir siz yosh bolamiz. Hali biz dastur ishlatmadik. Ha, bo'pti. Hozir alifbosini yozamiz, ingliz tilini. Ingliz tilini, ingliz tilini yo'q. Ha, bo'pti, mayli yozamiz. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. Ha, men bilmayman, bo'ldi. X Y Z. Ha, bo'ldi. Ustoz, bo'ldim. Chiqishga bo'ldi, chiqaveraymi? Ha, chiqaver, bo'ldi. U ana, u ana. Qovoq kallalar qaranglar. Chiqoqlar. Nima qilaman men tashqarida hozir? Nima kekrechi qanaqa joy bor? U, u, mana buni o'chirmabdi, bu yerda hech kim yo'q-ku. Nimalar to'g'ri kelyapti, qiladi. Ye, oching. Ha, men ochib Dastorada. Ochib. Ye, basharam yuryapti. Xo'p, mayli, bu yerda nima bor? Mana nima? Vi. Zo'r ekan, men mana nima qilaman? Ye, ha. Yana men kelyaptimi? Sho'lni. Ye. Do'stlar. Xo'p, voy. Alaykum salom. Qoch, men sinfim qayerda? 2da 3 radi. Nima degani u? Tushunmayman. Lekin ustoz, darsni sizlar nima qilasan? Qilay, yaxshimisan? Yaxshi o'tibsanmi? Yaxshi bo'lsang yaxshida. Nima yozaylik endi, ustoz? Matematikadan misol tashlab qo'yganman yechish. Mana shu misol tashlaydi. O'tirib oldingmi ota? Chiqsa bo'ladi. Hop, bo'pti, hop, bo'pti. O'tiramanmi, ustoz, o'tiryapman. Ustoz, o'ryapman. Mana ustoz, ko'rib beringchi. Yaxshi chiqdi. Kompyuterim qayerga yotdi, ustoz? Ha? Top berasizmi lekin menga kompyuterimni? Bu mening aziz kompyuterim edi. Uf, nima g'ing'illayapti. To'g'risi jonga tegdi. Rastalida film qo'yadi. E, o'jach. Bo'pti, ustoz, xayr, ketdim. Men noutbukim yo'qotdingiz yana menga. Nima qilasiz? Bo'pti. Hu, hu, hu. Ya, men mana nima qilaman? Vatandan chiqsa bo'ladi. Voy, ko'p qilib yubordim. Sur, ustoz. Suringni pishirib ye. Asabga tegadi. Iya. Mayli. Men sizni noutbukim yo'qotganidan xafaman. Deganimga bera olaman. Bo'pti, yo'qoling. Senlar kechmaysanlar, boshla. Hamma yo'lda buzib ketdim. Xullas. Ketdim. Men maktabdan qochdim. Chunki men noutbukim yo'qotdi, ustoz. Shuning uchun qochdim. Ketdim, yo'q, qochmadim, ketdim uyimga. Maktabni kattaligini qaranglar. Lekin men qachon katta sinfga o'taman, a? Voy, mana o't o'sib ketdi. O't o'sib ketdi uyimga. Hech qilmaydi va bu yerga kiramiz. Endi qaramay turib bu yoqqa bo'ldi. Ana, ana kattasini qo'lim. Voy, ana bo'ldi qo'lim. Yopil. Yo'q, yo'q. Uyasan. Xo'p, endi ozgina video olsammikin? O'lsak. Xo'p, bizning kitoblar ham zo'r. Qani bo'lmasam boshlaymiz. Xo'p, nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Kesamiz. Va yamga qo'yib beramiz. O'tiladi. Yaxshi. Nima, nima, nima? Yaqinda sunami kelishi aniq bo'lyapti. Shuning uchun o'zlaring tayyorgarliklaringni qilinglar. Nima dedi? Hozir sunami dedimi? Endi men nima qilaman? Bunday payxona bo'ladi-yu. Nima qilsam ekan? O'yla, o'yla, o'yla. Qani o'tiraylik. Yaqinda sunami kelishi aniq bo'lyapti. O'z harakatlaringni qilinglar. Yo'q ham shu. Hey, tak, boshqa nima? Bu yo'q, bundan boshqa problema. O'zi meni kompyuterim yo'q. Kompyuter sotib olishim kerak. Men maktab seriyasi tsunamiga aylandi. Uyim shunday uyma. Nima qilaman mana kompyuterni olaymi? To'xta, yo'qolida qachon kelishi haqida voy. Voy, pol, pol. Xo'p, qani, xo'p, qani qachon kelishi haqida yozuvchi. Tsunami 6 soatdan keyin keladi. Va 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 va. Nima dedi? Nima dedi? Nima dedi? Men nima qilaman? Men nima qilaman? Va, ey Xudo, ey Xudo, ey Xudo. Endi biz hozir do'konga boraman va bloklar yig'ib bir joyga bunker qursam, yo'q, uydan narsalar olay birinchi. Shundagina ariqli joyginam bor edi, joyginam demoqchi edim. Endi pishdi hammasi. Shunday yaxshi yashab turgandim-ku. Shuncha videolarim shetda qildim, shuncha videolarim shetda qildim. Baribir bu narsalarni topolmanda. Xo'p, kolonkalarni ham bir chekkadan olamiz. Ya Xudo. Xo'p, uni ham olsamki yo olaveraylik. Kitoblar umrimda kerak emas, menga yoqmaydi. Va divanmi? Divan problema. Bu ham baribir. Eshik yopamiz. Mana uni qimmatga olganman men. Eng qimmat narsam shu. Mana yerda ovqatlarimchi, ovqatlarimni ham o'ylashim yaxshi deb o'ylamayman. No, televizorni ham olaman. Pulni ham olaman. Okey, ketdi, давай. Hech narsam, mana sotib oldik, bo'lmasam yaraydi yo'nimga. Bunker yasaymiz, qizlar, bunker. Hozir bratlar, qayerga qurishimizni aniqladim. Suvsiz joyroq. Fork. Suvsiz joyga ko'lash kerakda. Endi suvdan chiqqandan keyin tumhol endi qiladi. Va bilan mashka quramiz. Uf, og'izlarni qaranglar bular. Uy. Yo'qolishdan bo'lish. Qayer bu? Ha, qamoqxonaga ketibman. Meni qamab qo'yishmasin. Qoch, qoch, qoch. Mana mashikka, mashakka quramiz bunga. Давай. Uf, og'izlarini o'chmasligini qarang, xuddi qorin o'ldirganga o'xshaydi. Bunkerchamizni sal mashaqqa quramiz. Tush endi. Ya. Voy, ancha pastga tushib ketibmiz-ku. Ha, o'shancha bo'ladi endi. Yana bitta quramiz. Yoniga. Yoniga. Kichkina xonacha yetadi bizga. Saqlan, tez-tez saqlan. O'pali, bu yonga sal kengroq, tor joy ham. Voy, voy, voy. To'mpa. Bo'lmadi. Shuning uchun o'sha keldimi? Hozir tashqari judayam bo'ron. Bir gap aytaman, 12gacha biz 50 ta bo'lishimiz kerak-da дальше. Nishonlaymiz birgalikda. 50 ta bo'lsam birgalikda nishonlash niyatim bor. Ha. Sizlar uchun hammamiz dushga. Xo'p. Bak. Huh. Cho'tki sal kengroq qilamiz. Tsunami keladi hali. Biz unga tayyor bo'lib turishimiz kerak. Shu Biz hali chetdan qamab. Xo'p. Ye. Ye, muncha mashina ko'ryapman. Voy. Tsunamidan bir zo'r keladi, zap keladi. Mana shunaqa bitta kelamman. Aytganimda. Obbo. Hozir men narsalar olishim kerak. Buning uchun tepaga amallab chiqaman. Toshma tosh yurib. Oy, oy, u. Ah, voy, voy, voy. Ha, hozir mana shu chuqurga tushib ketardim. Bir yo'li. Bo'lsam biz ketdim maktabga qarab. Xullas, mana shu narsalarni tashlab yuborishimga to'g'ri keladi. Mana shularni tashlab yuborsam, keyin nima qilaman? Bo'sh joy bo'ladi, o'shanda narsalar olib. Uy, dedi, tushdimi ish qilib? Uy. Tush, ehtiyot tush. Kompyuterim sinmasin. Qani ketib bo'lmasam, ye, ye, magazinga borib kelaman. Hozir bor. Bugun kelib oldim. Hop. Voy. Sekin. Narsalarni olib keldim. Qani quramiz endi. Bas mana shuncha narsa olib olganman. Mana bundan tashqari qani bo'lmasam qurib olamiz. Tak, hozir biz birinchi bo'lib mana bunga qo'yib olamiz. Chiroyli chiqishi kerak. Dizaynga ham kimdir yurdimi? E'tibor berish kerak. Deganlari mayli shuncha qiloldim. Hozir bitta qilaman. Uni o'rniga ayttiraman. Go'zal tursin deb. Sal buyog'roqqa yotoqxonani biror narsa qilamanda hali sal kengroq kerak bo'ladi. Bitta ko'zyaptimi? Ko'zyapti. Uncha g'irillayapti, nima g'irillayapti? Halidan beri jonga tegib. Uf, tsunami qachon keladi? Necha soat qoldiki tsunami kelishiga? Shuni o'ylanyapman. Mana shu yotoqxona qilamiz ekan. Hoppalik. Ana chiroyli yoqib tashlaymiz. Faqat buni uxlasam bo'ldi. Bir qopxonani qilib tashlaymiz. Tak, demakchi olamiz. Mana qo'yamiz. Cho'tki malaxotki, endi oshxona. Buni nimaga qo'ysamkin? Yo'q, bo'lmaydi. Buni nimaga qo'yaman? Baribir ham shu yerga yerga qo'yaman. Mana bu yerga qo'ysam, yer menga qaragin. Xo'p, endi buni bakka qo'yamiz. Bo'ladi. Bo'ladi. Bakka qo'yib qo'yamiz. Bitta qo'yib qo'yamiz. Ha. Bo'lyapti. Bunaqa qo'yaman. Balik, balik, balik. Ana, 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 ana. Kattagina xotki. Endi biz har ehtimolga qarshi maktabga qo'yib qo'yamiz. Har holda bitta biz birozda narsalar ko'ramiz. Stream qilishim kerak bo'ladi. Voy. Nima, nima, nima? Давай yotoqxonani olamiz. Yotoqxona. Televizor. Xo'p, bular ketdi. O'z joyi bor bularni. To'g'ri kerak buni ham. Bo'lmasam noto'g'ri bo'lsin. Ana. Cho'tki nima qil? Nimalar g'ing'illab jonga tegyapti. Fonni buzyapti. Okay. O'zim past qo'y. To'g'ri aytasan. Xo'p, biz bo'lmasam stream qilish uchun ham ko'p narsa kerak bo'ladi. Shuning uchun biz mana uni endi streamni qanaqa qilaman o'zim ham bilmayman. Tak. Mana shu yerga qo'yib turaman. Vaqtincha tsunami vaqtincha keladi degan qo'ya endi. Uf. Uf. Bo'ldi, yetadi bizga buyog'i. Mana buni tuzamiz. Mana buni. Xo'p. Jon deyapti. Buni betga qo'yamiz. Tak, buni biz bet bet. Ch. Ch. Mana bo'ldi. Shu yerda stream qilaman men. Chot chot chot. Mana bu noutbuklar meniki emas, do'st og'animniki. Shunchaki menga turib tursin deb bergan bo'lsa. Xo'p, endi biz bitta joy qilamiz, qarab turib. Xo'p. Xo'p. Topayman deyapman. Nima dedi? Topayman deyapman. Zo'r. Zo'r narsa keldim. Uf, nimaga bo'lmayapti? Uf, bir tomonga qilib. Bir tomonga mana. Hu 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 hu. Mayli, buni bilib olmaylik. To'g'ri qilib qilaman. Uf. Nima cho'tki ish qilmayapsan? Нормально bo'lish kerak. Uf. Cho'tki qilolmayapman. Ya, sen mana nomim yubordim. Ey. Uf, mana shu zo'r edi. Bir tomonla qilaman men. Mana. Bo'ldi. Mana fotka qildi. Planshet tsunami tushar. Hop, ochamiz. Va mana bitta ochkomda. Mana bunday bo'ladi. Xo'p, ochganda qattiq bo'lar. Ya, uzoqroq turishim kerak. Yo'qolib qoldi. Boshqa ikki narsalar solamiz. Bunday uzoqroq turib otsam bo'lmaydimi? Ye. Opa. Opa. Shkafim zo'r ekan. Opa. O'zim narsam kerak. Opa. Ya. Opa. Zo'r. Zo'r. Opa. Вообще молодец. Bunday daho, menday daho, menday daho. Yo'q-da bu yerda. Yo'q. Xo'p. Chek, chek, chek. Xo'p, o'chiramiz. Mana yerdan uch aytma. Anne qani chiqasiz? Chiqib ketaman. Tsunami ketsa chiqib ketamiz bemalol. Mana shu kerak menga. Cigarette, cigarette, cigarette. Mayli, endi tsunami kelar ekan. Xo'p, qachon kelar? Tsunami. Tsunami nima degani o'sha? Voy. Mana mana shu ayni qilib beraman. Talshimga qo'yib beraman. Otib yubordi yoqqa. Bo'lmasa men hozir nima qilsam ekan? Tsunami qachon kelarkan deb yozib ko'raychi. Necha soat qoldi? 4 soat qolgan bo'lsa hozir 2 soat qolibdi, 2 soat qolibdi, 2 soat qolibdi. Tsunami kelishiga. Qayerdan chiqdim? Hoppa. Hop. Hoppa. Endi men hozir yopishim kerak aytdi. Ona. Hoppalik bo'ldi. Mana qattiq toshlardan olib keldim. Yorilmas toshlardan, ya'ni yorilmaydigan. Olib keldim. Tsunami keladi yaqinda. Ko'p narsalarni ham qo'yib oldim. Xo'p, bo'pti. Xo'p, bitta stream xonamiz. Ya, chiqib bo'ldi-yu, men zo'rg'a bular joylashtirib tashladim. Yo'q, yo'q. Yana chiqib bo'ldi, mayli. Xullas biz mayli. Stream qilmaymiz hozircha. Kitobimizni. Xo'p, qani televizorda nima gaplar? Yotib olamiz. Televizorda qo'yamiz, yana tsunami kelishi haqida. Xo'p, ham shunday. Uf, nima qilishimni bilmay zerikib ketdim. Ovqat yeyman, ovqat yeyman. O'chirib qo'yibsiz. Ko'rib qoldim. Ovqatim qani meni? Ovqatim qani meni? Ertaga ovqatim meni. Yo'q, bakka narsalarni qani? Ye. Uf, endi men do'konga chiqib kelaman. Hozir 1 soatdan keyin уже tsunami kelish xavfi bor. Ye, men qayerdan chiqardim? Mana, mana. Ye. Ha, mana shu yerdan edi. Appa. Buni kerak emas. Ko'chaga otib yuboramiz. Qaysi o'sha tsunami Olib ketsin. Noutbuk undan. Xo'p, endi hozir men ovqat olib kelaman. Так. Qani? Ko'p narsalarni ham oldim. Mana bunaqa narsalarni oldim. Xullas, ko'rib turasizlar pastda o'zi. Iye, narsalarimizni olmay yana tushamiz, tushamiz. Mana yerda bekitish esimdan ham chiqibdi. Bay. Buni nimaga qo'yaman? Yo'q. O'sha. Mana yerga bekitib qo'yaman. Yana yo'qolmasa, bo'ldi. Tashqarida to'fon, tsunami. Iye, nariyoqqa kirib ketyapti ekan bu. Bunaqa. Yo'q. Iye. Voy, mana yerga qo'yib qo'yaman. Uzoq o'tamiz. Hoppa. Iye, nima to'g'rimi? Mana. Bo'ldi. Endi ozgina stream qilaman. Ozgina stream qilamiz. Hamma yoqda nimalar? Uxlayman. Ha, tong ham otdi. Ana endi videom yuklanmadi. Yuklandimikin? Qir o'tirib qaraylikchi, qani bir. Vuy, yuklanibdi. Nechta? Voy, bitta 5 layk va bitta ekan. Voh, 50 ta. Yo, 50 ta emas, 10 ta ekan, 10 50 ta ko'ryapsanmi? 10 ta layk. Mana shu tsunami kelganda shunaqa shunaqa bo'lyapti, xullas. 50 ta layk, 10 ta layk yig'sa, boshqa video kun maktab qismining ikkinchi qismini chiqaraman. Qani, xayr bo'lmasam sizlar bilan men bo'ldim va men yana men bo'laman. Sizlarga sog'lik tilab qolaman va televizor ko'raman. Ozgina televizor ko'raman va sizlarga xayrli tun tilayman. Nyam, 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 nyam. Xayrli kech. Xayr, sizlar bilan obuna bo'ling.